связывайся с спортсменами. Летальным может быть исход. Zamon ko'tarmaydi, ukam, o'zingni bos. Bor ishingni qil, qo'y, kerak emas. Olimpiada oltin medal qo'yilgan maqsad. Zinama zina, etapma etap. Дисциплина, режим, надо в зале пахать. Tunu kun mehnat, tegi tilla результат. Ko'tariladi bayroq, не сомневайся, понял. Это Узбекистан, это моя родина. Bu territoriyada рождаются непобежденный lar. Noldan ko'tarilgan абсолютный chempionlar. Yig'ishtir bu hayp hayp masxarabozlikni. Sani qilayotgan ishing bu sport turiga kirmaydi. Etiket, культура unutmagin hech qachon. Sani xo'roz bo'lib qichqirishing qo'shni mahallagachon. Haqiqiy sportsmen bu millatimiz yuzi. Ota-ona va albatta vatanni faxri.